Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida qishga tayyorgarlikda yo'l qo'yilgan kamchiliklarni hal etish hamda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash masalalari bo'yicha video selektor yig'ilishi o'tkazildi. So'nggi yillarda energetika sohasida tub islohotlar amalga oshirilmoqda. Bu mamlakat o'z oldiga qo'ygan intensiv iqtisodiy rivojlanish maqsadlarini ro'yobga chiqarishda muhim ahamiyat kasb etadi. Buning uchun albatta yangi energiya quvvatlarini ishga tushirish talab etiladi. Shundan kelib chiqqan holda keyingi 3 yilda To'raqo'rg'on va Taxiatoshda 2tadan, Navoiy va Toshkent issiqlik stantsiyalarida 1tadan yangi energiya bloklari ishga tushirildi. Ammo energiya iste'molchilari soni har yili doimiy ravishda o'sib bormoqda. Bu yil kuzda sovuq erta tushib, ob-havo avvalgi yillarga nisbatan keskin pasaydi. Elektr energiyasi, tabiiy va suyultirilgan gaz hamda issiqlik ta'minotida tez-tez uzilishlar bo'ldi. Bu vaziyat tarmoqlar va hududlarning qish mavsumiga tayyor emasligini yaqqol ko'rsatib berdi. Tanqidiy tahliliy ruhda o'tgan yig'ilishda sohadagi kamchiliklarni bartaraf etish, energiya resurslari ta'minotini yaxshilash choralari muhokama qilindi. Qish mavsumiga tayyorgarlikda yo'l qo'yilgan kamchiliklarni hal etish hamda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha aniq vazifalarni kelishib olishimiz kerak. Xalq qabulxonalariga murojaatlar soni bu yil o'tgan yilga nisbatan ko'mir, gaz, elektr energiyasi ta'minoti bo'yicha keskin oshgani joylarda qish mavsumiga tayyorgarligimizda muammolar ko'rinib turibdi. Elektr, tabiiy va suyultirilgan gaz hamda issiqlik ta'minotida tez-tez uzilishlar aholining haqli e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Benzin narxini oshgani ham aholi o'rtasida jiddiy muhokamalarni keltirib chiqarmoqda. Umuman olganda ijtimoiy tarmoqlarda aholining energiya ta'minoti muammolari bilan bog'liq qariyb 2000 ga yaqin maqolalar va videoroliklar orqali chiqishlar qayd etilgan. Men yana bir marta mana shu ijtimoiy tarmoqlarga, ommaviy axborot vositalariga minnatdorchilik bildirmoqchimanki, bular mana shunday muammolarni bizga yetkazyapti. Oshkoralik deganimiz bir-birovimiz bilan mana shu muloqot ochiqlik natijasi mana shundan dalolat. Joylardagi rahbarlarning ishlari natijadorligiga ijtimoiy tarmoqlarda aholimiz xolis baho bermoqda. Bu ham adolatli baho. Qish mavsumida tarmoqlar va hududlar elektr energiyasi uzluksizligini ta'minlash uchun sutkasiga 10-12 million kilovat-soat qo'shimcha elektr energiya ishlab chiqishimiz zarur. Oxirgi 3 yilda mustaqillik yillarida amalga oshirilmagan umumiy quvvati 2280 megavat bo'lgan To'raqo'rg'on, Taxiatoshda 2tadan, Navoiy va Toshkent issiqlik stantsiyalarida 1tadan yangi energiya bloklar ishga tushirildi. Bu ham juda katta mablag', juda katta harakat, juda katta natija desak bu to'g'ri. Albatta, 30 yilda aholi soni 2 barobarga o'sganini inobatga olsak, 3 yilda 30 yillik qoloqlikni bartaraf etib bo'lmasini hammamiz bilamiz. Bu yilgi qishni ham inobatga olib, juda katta rejalar qilyapmiz. Hozir bu yil qishni qanday o'tkazamiz degan hisobot bo'lish kerak. Respublika bo'yicha bir kunda o'rtacha 2140 ta mahalladagi 1 432 mingta xonadonda elektrdan uzilishlar kuzatilgan. Ushbu uzilishlarga asosan elektr energiyasiga bo'lgan iqtisodiyot tarmoqlari va aholi talabining kundan kunga oshib borishi, shuningdek taqsimlovchi tarmoqlarining 60% eskirganidan dalolat. Qaysi viloyat va tuman shahar hokimi respublikadan mablag' ajratilishini kutib o'tirmasdan ichki imkoniyatlardan kelib chiqib, ushbu elektr tarmoqlarini yangilash bo'yicha bosh qotirmoqda. Sanoqli. Ikkinchidan, aholi va tarmoqlarning tabiiy gaz bilan uzluksiz ta'minlash borasida qator muammolarni hal qilishimiz kerak. Gaz tizimi bilan bog'liq muammolar bugun yuzaga kelmagan, balki 30 yildan beri bizni qiynab kelayotgandan barchamiz albatta xabardormiz, lekin buni bahona qilishga hech kimning haqqi yo'q. O'zi gaz nuqtai nazaridanda shochik yo'qligi uchun shunday bo'lyapti. Agar shochiklar joyiga qo'ysak, biz o'zimizni gazimiz bemalol o'zimizga yetadi. Agar o'g'irlik bo'lmasa, noinsoflar ko'p. 20-dan 10-gacha 20 kun har bir viloyat hokimi, mahallalar raisi bilan birga yangi tizimga o'tamiz. Ertalab 8dan 9:30gacha va kechqurun soat 8dan 9:30gacha viloyat hokimi hamma mahalla raislari bilan selektorda gaplash. Hisobotini olasizlar. Suyultirilgan gaz, ko'mir va narx-navo. Mana men hozir topshiriq beraman. 5000 tonna qo'shimcha shakar bayramga, 5000 tonna qo'shimcha sholi, 2000 tonna o'simlik yog'di respublika bo'yicha arzon narxlarda yetkazib berish choralari ko'radi. Hamma zaxiralarimizdan olamiz. Bizda zaxiramiz bor, xudo xolasa qishdan chiqib ketishga. Biz bundaqa sovuqlarga o'rganmaganmiz, lekin hayot bu yil bizga shunday saboq olib keldi-ku, ey, ko'zingni och mo'min musulmon, endi ob-havo o'zgaryapti. Noyabrda
va dekabr boshida bunday savob bo'lmagan bizda. Iqlim o'zgarishga tayyor bo'lishimiz kerak. Hamma narsamiz bor. Xalqimizga shuni eson-omon yetkazib bersak, masala bo'lmaydi. Ana shu hamma rayon hokimlariga, viloyat hokimlariga, sektor rahbarlariga baho bo'ladi. Davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, qish mavsumida tarmoq va hududlarda uzluksizlikni ta'minlash uchun sutkaziga 10-12 million kilovatt soat qo'shimcha elektr energiyasi ishlab chiqarish zarur. Bu quvvatni Toshkent, Sirdaryo, Yangi Angren elektr stantsiyalaridagi 900 megavatli 5 ta energiya blokni ishga tushirish hisobidan ta'minlash bo'yicha topshiriq berildi. Uzilishlarga asosan qayd etilganidek, taqsimlovchi tarmoqlarning 60% eskirgani hamda elektr energiyasiga talabning oshib borayotgani sabab bo'lmoqda. Shu bois past va o'rta kuchlanishli tarmoqlarni bosqichma-bosqich modernizatsiya qilish bo'yicha dastur ishlab chiqib ijrosiga tezroq kirishish zarurligi ta'kidlandi. Davlatimiz rahbaridan bugungi o'tkazilgan yig'ilishda elektr energiya ta'minoti bo'yicha juda qattiq tanqidlar bo'ldi. Haqiqatan ham kuz-qish mavsumini erta kelishi natijasida bizda ko'p kamchiliklarimiz ko'rinib qoldi. Avvalambor davlatimiz rahbari mana shu qish mavsumini betalofat o'tkazish uchun aholini, iqtisodiy tarmoqlarini uzluksiz elektr energiya ta'minoti bilan ta'minlash yuzasidan aniq vazifalarni belgilab berdilar. Qish mavsumini o'tkazish bo'yicha respublika bo'yicha bizda 474 ta tezkor brigadalar tashkil qilingan bo'lib, bu brigadalar kechayu kunduz navbatchilik tashkil qilingan. Hozirgi vaziyatda mana shu biror joyda avariyaviy holat bo'layotgan bo'lsa, dispetcherlarimiz tomonidan avariyalar tezkorlikda bartaraf etilib, aholimizni elektr ta'minoti bilan ta'minlaymiz. Bu vazifalarni bajarishda biz hududiy elektr tarmoq korxonalari kechayu kunduz ishlab, aholimizga mana shu uzluksiz elektr energiyasini yetkazish va bu elektr energiyadan tejamkor foydalanish masalalarda targ'ibot tashviqot ishlarini jonlantirish masalalarini qo'ydilar. Biz mana shu masalada oqsoqliklarimiz borligini tan olamiz va buni mana shu ertandan boshlab har bir hududda, har bir tumanlarda xalqimiz bilan uchrashib, mana shu elektr energiya ta'minotida bo'ladigan yangiliklar, qilinadigan ishlar, amalga oshiriladigan vazifalarni keng targ'ibot tashviqot ishlarini amalga oshirib, xalqimizni ishonchini oqlashga butun jamoamiz bilan harakat qilamiz. Aholi ehtiyojini qoplash uchun yana 217 ming tonna suyultirilgan gaz yetkazib berish vazifasi qo'yildi. Samarasiz ishlayotgan 25 ta konni investorlarga risk servis kontrakt shartlari asosida berib, tabiiy gaz ishlab chiqarishni ko'paytirish muhimligi aytildi. Prezidentimiz bugungi selektor yig'ilishda mana shu O'zbek nefti gaz oldiga juda katta vazifalar qo'ydilar. Bulardan eng asosiysi mana shu gaz qazib chiqarishni tushirmasdan, ya'ni aholiga uzluksiz yetkazib berishdan iboratdir. Mana O'zbek nefti gaz 2020 yilda o'z oldiga katta vazifa qo'yilgan, aholiga yana 33.6 milliard kubometr gazni yetkazib berishdan iboratdir. Shu jarayonda demak biz uzluksiz hozir ish tashkil etganmiz. Shu bilan birgalikda kurli doimiy ravishda navbatchilik tashkil etilgan va mana shu yanvar, fevral oylarida ham bu jarayonni tezlashtirish va aholiga yetkazib berish masalasi qo'yilgan. Ya'ni ikkinchi asosiy masalalardan biri bu suyultirilgan gazni aholiga uzluksiz yetkazib berishdan iboratdir. Biz mana sentyabr oyida 42 ming tonnaga yaqin aholiga bir oyda yetkazib beradigan bo'lsa gazni, suyultirilgan gazni, hozirgi kunga kelib 60 ming tonnaga yaqin suyultirilgan gaz yetkazib berish oldimizga vazifa qo'yganmiz. Buni biz yanvar, fevral oyida ham xuddi tizim mana shuni tashkil etiladi. Selektor yig'ilishida prezidentimiz tomonlaridan aholi va ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan iste'molchilarni uzluksiz tabiiy va suyultirilgan gaz bilan ta'minlash masalasi keskin tanqidiy ruhda ko'rib chiqilgan bo'lib, mazkur yo'nalishda yo'l qo'yilgan kamchiliklar, uzilishlar va bularni bartaraf etish bo'yicha aniq choralar ko'rish bo'yicha qat'iy vazifalar belgilandi. Iste'molchilarni bir maromda ta'minlash maqsadida eksportga yo'naltirilgan tabiiy va suyultirilgan gazni ichki bozorga qayta taqsimlash va shu orqali aholi ehtiyojini yoki bo'lmasa ijtimoiy soha obyektlarini bir maromda tabiiy gaz bo'yicha vazifalar belgilandi. Mazkur yo'nalish bo'yicha hozirgi kunda barcha kuchlarni safarbar qilgan holda aholimizni va ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan barcha korxonalarimizni ham tabiiy gaz bilan ham suyultirilgan gaz bilan ta'minlash bo'yicha aniq vazifalarni ishlab chiqib, bugundan shu masala bo'yicha yechimli ishlarni, natijali ishlarni ko'rish bo'yicha choralar ko'ramiz.
Joylarda ko'mir bilan bog'liq e'tirozlar ham bor. Aholi va ijtimoiy obyektlar uchun ajratilgan mahalliy ko'mirning 60 ming tonnasi hali egalariga yetkazib berilmagani ko'rsatib o'tildi. Hech kimga sir emaski, joylarda isrofgarchilik holatlari yo'q emas. Agar xorijda bu masalaga e'tiborni oladigan bo'lsak, masalan, katta miqdordagi energiya manbalari import qilinadigan Yevropa mamlakatlari, jumladan Germaniyada odamlarda iste'mol madaniyati shakllangan. Barcha tejamkorlikka intiladi. Shu sababli mamlakatimizda ham yurtdoshlarimizda energiya resurslarni tejaydigan texnologiyalarni joriy qilishlari uchun yangi dunyoqarash shakllanishi kerak. Tabiiy gaz va ko'mir ta'minotida noqonuniy harakatlarga ham yo'l qo'yilmoqda. Misol uchun, Muborakda g'isht ishlab chiqarish zavodi yer ostidan o'tgan gaz quvuriga noqonuniy ulanishi oqibatida 4.3 million kub metr gazni talon-taroj qilgan. Bu 4300 ta xonadonning bir oylik gaz ta'minotidir. Yana bir holat, Toshkent viloyati Yangi yo'l tumani elektr ta'minoti korxonasi bosh muhandisi o'z xodimlari bilan 500 dollardan 2000 dollargacha pora olib, hech qanday rasmiy hujjatlarsiz iste'molchilarni elektr tarmog'iga ulab kelgan. Shuningdek, joriy yilda 74 ta tumandagi yirik gaz tarmoqlariga zamonaviy o'lchagichlar o'rnatilgani natijasida 2000 dan ziyod ulgurichi iste'molchilar tomonidan 7 million kub metr tabiiy gaz noqonuniy o'zlashtirilgani aniqlangan. Shulardan kelib chiqib, energiya resurslaridan noqonuniy foydalanganlik uchun javobgarlikni kuchaytirish taklifi bildirildi. Issiqlik ta'minotidagi 153 ta qozonxonani va 2802 kilometr tarmoqlarni ta'mirlash chora-tadbirlari belgilandi. Bugungi kunda umumiy 641 ta qozonxonamiz respublika bo'yicha 1370 ta ko'p qavatli uyga, 1870 ta ijtimoiy soha obyektlariga va 1700 ta boshqa obyektlarga biz issiqlik tizimi bo'yicha o'z xizmatlarimizni keltirib kelyapmiz va bundan tashqari umumiy 34 yarim mingta ko'p qavatli kvartiralarga xizmat ko'rsatamiz. Umuman olganda o'sha qish mavsumini betalofat o'tkazish bo'yicha avvalambor hamma katta shaharlarimizda issiqlik manbai obyektlari joylashgan korxonalarimizda bugungi kunda dispetcher xizmatlar, avariyaviy guruhlar tashkillashtirilgan 24 soat shay holatda ishlari olib borilyapti. Issiqlik tizimimiz respublika bo'yicha oxirgi 30 yilda umuman bu sohada ishlar qilinmaganligi va bu soha bo'yicha mana shu oxirgi 3 yildan mana asosiy e'tibor berilib, byudjetdan pul ajratilayotganligi, chet el kreditlarini jalb qilinayotganligini inobatga olib, prezidentimiz uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi va moliya vazirligi hamkorligida 2 oy muddat ichida bugungi kundagi 153 ta nosoz holatda turgan qozonxonalar bo'yicha, bundan tashqari 2.5 ming kilometrdan ortiq bugungi kundagi nosoz tarmoqlar bo'yicha takliflarni tayyorlab, Vazirlar Mahkamasiga o'z xulosalarimizni kirgizish bo'yicha topshiriq berildi va eng asosiysi bu 20-dekabrdan 10 yanvargacha biz shay holatda bo'lamiz. Avvalambor aholimizni kirib kelayotgan shu yangi yil bayramlarini yaxshi kutib olishlari bo'yicha hamma sharoitlarni yaratish harakatini qilamiz. Issiqlik ta'minotini berishga, ko'p qavatli uylarimizdagi servislarni tashkillashtirish bo'yicha oldimizga maqsadlarimizni qo'yganmiz va uni bajaramiz. Davlatimiz rahbari is gazi va chaqnashlar bilan bog'liq noxush holatlarga to'xtalib o'tdi. Favqulodda vaziyatlar vazirligining yong'inga qarshi kurashish boshqarmasi faoliyatini tanqidiy ko'rib chiqib, tubdan isloq qilish, yong'inga qarshi profilaktika ishlarini kuchaytirish bo'yicha topshiriqlar berildi. Video selektor yig'ilishida yana bir dolzarb masala, aholini oziq-ovqat mahsulotlari bilan uzluksiz ta'minlash va narx-navo keskin oshishining oldini olish vazifalari atroflicha muhokama qilindi. Shu yil 16 oktyabrda bo'lib o'tgan yig'ilishda viloyat hokimlari bu borada kafolat bergan edi. Bu gal bajarilayotgan ishlar va keyingi oylarga mo'ljallangan zaxiralar haqida hisobot berdi. Asosiy oziq-ovqat mahsulotlarining narxi hududlar kesimida tahlil qilindi. O'tgan oylarda narx-navo nisbatan oshgan viloyat va tumanlar ko'rsatib o'tildi. Mutasaddi idoralarga har bir hududda shtablar tashkil qilib, bozorlarda spekulyatsiya holatlarining oldini olish vazifasi qo'yildi. Ichki va tashqi bozorlarda asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlari aylanmasini, narx-navosini, mavjud ehtiyoj va talablarni kunlik tahlil qiladigan
idoralararo ishchi guruh tuzilishi belgilandi. Yangi yil bayrami arafasida talab oshishini inobatga olib, rastalarni mahsulotlar bilan to'ldirish, dehqon bozorlari va yirik savdo obyektlarida yarmarkalar tashkil etib, ularga tovarlarni arzonlashtirilgan narxlarda yetkazib berish muhimligi aytildi. Jahonda oziq-ovqat tovarlari narxi keskin o'zgarishi prognoz qilinmoqda. Shu bois ichki bozorga asosiy turdagi mahsulotlarni kafolatli yetkazib berish uchun maxsus jamg'arma tashkil qilinib, 50 million dollar ajratilgan. Lekin bugungi kunga qadar ushbu mablag'larning 3 million dollari ishlatilgan xolos. Mutasaddilarga jamg'arma mablag'lari hisobidan birinchi navbatda o'simlik yog'i va boshqa zarur mahsulotlarni sotib olib, kamida 2 oylik zaxira yaratish bo'yicha ko'rsatma berildi. Xuddi shunday ishlar hokimliklar qoshida tashkil etilgan jamg'armalar orqali ham amalga oshiriladi. Bosh vazirga oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha barcha ishlarni muvofiqlashtirish, ichki bozorlarni tahlil qilib, ularga zarur oziq-ovqat mahsulotlarini intervensiya qilish, bu borada tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash vazifasi qo'yildi. Bosh vazir o'rinbosariga mavjud imkoniyatlarni to'liq safarbar etib, aholi va iqtisodiyot tarmoqlarini energiya resurslari bilan uzluksiz ta'minlash, qish mavsumini betalofat o'tkazish bo'yicha topshiriqlar berildi. Umuman har yilgi qish mavsumi iqtisodiyot tarmoqlari, aholi uchun, umuman butun mamlakat uchun juda katta sinov davri hisoblanadi. Lekin bu yil har yilgidan farqi shunda bo'ldiki, mavsum ancha biz kutgandan har yilgi muddatdan oldinroq kelib qolishi bir muncha noqulayliklar keltirib chiqardi. Albatta, o'tgan davr juda ham katta sinov davri bo'ldi. Mana shu o'tgan davrda Qashqadaryo viloyatida elektr energiyasidan cheklovlar, ikkinchidan gaz, o'zining tabiiy gaz yetkazib berishda qolaversa, suyultirilgan gaz zaxira yetkazib berishda bir muncha muammolar keltirib chiqardi. Bugungi o'tkazilgan selektorda masalasi asosan hurmatli prezidentimiz mana shu yuzaga kelgan muammolarni bartaraf qilishga qaratildi. Elektr energiyasi ta'minoti bo'yicha mavjud energiya yetkazib beruvchi tizimlardagi zaxiralarni ishga tushirish bo'yicha topshiriq berildi. Endi albatta bu davlat tomonidan ko'rilayotgan tizimni bir ko'rinishi. Biz bitta narsani tahlil qilib aytishimiz kerakki, o'tgan davrda mana shu tarmoqlarni yangilash, tarmoqlarda qolaversa o'sha yetkazib berishgan past kuchlanishli elektr ta'minoti ta'minlab beradigan liniyalarni yangilash bo'yicha oxirgi 3 yillik amalga oshirish ishlarini ko'lamini oladigan bo'lsak, juda ko'p keng ko'lamli ishlar amalga oshirilgan. Masalan, taqqoslab ko'radigan bo'lsak, Qashqadaryo viloyatida agar 10 yillikni oladigan bo'lsak, oxirgi 10 yilda amalga oshirilgan ko'lamini olsak, shuni 67% oxirgi 3 yilda amalga oshirilgan. Bular demak, past kuchlanish liniyalarni yangilash, transformatorlarni yangilash, yangilarini qo'yish yoki quvvati kamayib qolgan transformator yangisiga almashtirish borasida. Ikkinchidan, gaz sohasida hammamiz yaxshi xabarimiz bor. Ilgari turbalar turar edi, lekin u turbada gaz bo'lmaganligi, qolaversa o'sha turba bor mahallada aholiga gazni hisoblash holatlari yuzaga kelardi. Biz bu juda yaxshi bilamiz. Bu juda ham uzoq tarix emas bu. Yaqinga shu narsa olib bo'lgan. Mana shundan kelib chiqib holat bugun Qashqadaryo viloyatini demak 600 dan ziyod mahallasiga suyultirilgan gaz balonlar yetkazib beradi. Gaz balon yetkazib beriladigan aholini xonadonining soni 615 ming xonadon bo'ladigan bo'lsa, 615 ming xonadon. Biz o'zimiz balansimizda hozir 780 mingta balon bor, lekin bu narsa yetmayapti. Mana shundan kelib chiqib masalamizni qo'ydik, hurmatli prezidentimiz. Demak, yana qo'shimcha ravishda balonlar yetkazib berishda 3 kun muddat berdilar. Biz buni aholiga yetkazib berishda bir muncha imkoniyatimiz kengayadi. Ikkinchi masala gaz elektr tarmoqlariga noqonuniy ulanishlar. Bilasizmi, 10 kunlik ishda o'tkazilgan xatlovda 80 dan ziyod noqonuniy ulanishlar. Men albatta kattalar to'g'risida aytaman. Mana hattoki misol qilib aytdikki, Muborak tumanida bitta hali qo'shtinov ichidagi tadbirkorimiz o'zining g'ish zavodini tarmoq qulab, butun ijtimoiy tarmoqlarda ham qancha gap bo'ldi. 4 milliard kub gazni yoqqan. Bu bir katta-katta 3-ta qishloqni 1 yillik iste'moli bu narsa. Ming afsuski, mana shunaqa ulanishlar bu hali biz analaganimiz. Mana shu yerda jamoatchilikni birlashtirish masalasi qo'yildi. Ikkinchi yo'nalish bu ko'mir yetkazib berish masalasi. Buni ham bu hurmatli prezidentimizga aytdik, u kishi darhol topshiriq berib yetkazib berish masalasini mutasaddilarga aytdilar. Endi ikkinchi masala borki, bevosita aholining kayfiyati bilan bog'lanasa, bu narx-navo
bozorlarda narx-navolarni mutanosib ushlab turish, ikkinchidan aholini o'sha arzon asosiy turdagi qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minot masalasida. Bizning yaxshi xabarimiz borki, mamlakatda bugun chetdan olib kelinadigan mahsulotlarga barcha cheklovlar olib tashlangan. Bular demak o'simlik yog'i, shakar, bundan tashqari mana kartoshka mahsulotlari olib tashlangan. Biz ham Qashqadaryoda mahsulotlar bilan kartoshka mahsuloti, o'simlik yog'i, go'sht, tuxum, paranda go'shti, baliq mahsulot yetkazib berishda biz birinchi marotaba viloyatni mahalliy byudjetidan mablag' ajratdik. Bu tarix hech qachon bo'lmagan. Ya'ni 9 milliard so'm mablag' mahalliy byudjetdan ajratib, buni hisobiga kartoshka chetdan olib keldik. Parandachilarga tuxum uchun pulini to'lab qo'ydik oldindan. Narxini ko'tarmaysan, 1000 so'mdan ko'tarmaysan deb ikkinchi o'simlik yog'i olib keldik va muammomiz bor edi, shakar mahsulotida taqchillik bor edi. Mana shu masalada bu ham yechimini topdi. Nukus qalasında bugün günde 61 MPJ'da 320 mına aslan buhara jasap. Bular hazır hamme MPJ'da 100% elektrenerge menen tabii gaz ham ishimlik suv menen toliq ta'minlangan. Osu kunlari havo rayon suuq bo'lu sababli -15, undan da tömen bo'luvuna sebep ta'minatda uzluksiz bo'luvi maqsadinde qala hokimliginde hamda arnavli mekemeler menen birgalikda shtablar tuzildi. Электр энергиясының маумалы болған Қожан ауыл, қам Наубахар МПЖ-ларында қазір күнде электр энергия линиялары, қам трансформаторлар, алмастыру жұмыслары алып барылмақты. Екінші мәселе болып, азық-ауқат өнімлері бағасын тикар өсіп кету алдын алу мақсетінде орайлық базарында, сондай-ақ 20-лаған сауда орайларында ярмаркалар шөлкеместірілді.